Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optim markazida ishlarimiz jadallik bilan davom etmoqda. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin yoki pastdagi nomerga telefon qilsangiz, butun O'zbekiston bo'yicha bepulga yetkazib beramiz. Bizda stol stullarimiz bor, lola fasoni, kreslo fasoni, kromka, shtapik, narxi bir xil 850 ming so'mdan boshlanadi. Доставка O'zbekistonda istalgan joyingizga bepulga yetkazib beramiz. Rotanlarimizda oynalari каленый, ko'rib turibsizlar, vakuumlargacha bor. Bu vakuum oynasi siljib ketmasligi uchun qo'yiladi. Rotanlarimizda rezinalar o'ta qalin qilganmiz, ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa, xohlagan rangingizdan bor. Narxi 2 400 000 so'mdan boshlanadi. Mana vakuum ko'rib turibsizlar, xudo xohlasa. Bu vakuum oynasi siljib ketmasligi uchun 100% ushlab turadi. Oynasi esa o'sha aytganimizdek каленый oynadan bo'ladi. Доставка O'zbekistonda istalgan viloyat, viloyat markazining chekkasi farqi yo'q, tekin yetkazib beramiz. Biz rotanlar tagida kreslo bor, ko'rib turibsiz. Yerda rezina o'tirganingizda osilib ketmaydi va temirlarga ham полный краска sepganmiz, ertaga zangi chiqib ketmasligi uchun. Bularga 5 yilga garantiya beramiz. Bu kreslo ko'pchilik qo'ymaydi, e'tibor beringlar. Bu kreslo qo'ymagandan keyin, rezinaga o'tirganingizdan keyin rezina osilib ketadi. Bizni kreslo esa ushlab qoladi. Shu yerga e'tibor berasizlar. Bunday sifatli mahsulot faqatgina Optom markazida. Shuning uchun Optom markazining pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qiling yoki musofirchilikda bo'lsangiz, pastda ko'rsatilgan nomerda Telegram bor. Telegramda yozsangiz, barcha mahsulotlarimizni O'zbekistonda istalgan joyingizga bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz. O'sha aytganimiz oynalari каленый bo'ladi. 4 ta, 6, 8, 10 istalganingizdan bor. Mana vakuumlar oq, mana shu vakuum deyiladi. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Xohlagan joyingizga O'zbekistonda bepul, ya'ni tekin yetkazib beramiz. Bizda доставка jarayonlari, mana aravalarimiz ko'rib turibsizlar, ikkita balonli, bitta balon hammasidan bor. Narxlari o'sha 400 ming so'mdan boshlanadi. Oxirlarimiz ham bor. Bularning narxi 200 ming so'mdan boshlanadi. Доставка esa O'zbekistonda istalgan joyingizga bepul, ya'ni tekinga yetkazib beramiz. Aravalarimizni ham katta balon, kichkina balon, bitta balonli, ikkita balonli hammasidan bor. Inshaalloh O'zbekiston viloyat markazidami, viloyat chekkasidan farqi yo'q, manzilingizgacha tekinga, bepulga yetkazib beramiz. Bunday qulaylik faqatgina Optom markazida. Лодка lar narxi 1,5 million so'mdan boshlanadi. Aravalarimiz narxi esa 400 ming so'mdan boshlanadi. Xohlagan mahsulotingizni tanlaysiz, manzilingizga boradi. O'sha manzilingizda inshaalloh pul sanab beraverasiz yoki klik qilib tashlab beraverasiz. Bunday qulaylik faqatgina Optom markazida. Biz Instagram sahifamizda, Instagramda, Telegramda, YouTube, TikTok, Facebook hammasiga Optom markazi yozsangiz, bizning profilimiz kelib chiqadi. Hamma mahsulotlarimizni ko'rib, o'zingiz baho berishingiz mumkin yoki viloyatlarda ham juda ko'p filiallarimiz bor. Bemalol tashrif buyurishingiz mumkin. Bo'lmasa pastdagi nomerga telefon qilasiz. Biz sizni uyingizgacha bepulga, tekinga xohlagan joyingizga, O'zbekistonda xohlagan istalgan joyingizga bepulga, tekinga yetkazadi. Bunday qulaylik faqatgina Optom markazida. Shuning uchun Optom markaziga bitta videosiga like bosib qo'yaverasizlar.